Assalomu alaykum, hurmatli Choynakning qopqog'i YouTube kanalining muxlislari. Sizlar bilan doimgidek Sherzod, Akmal esa kamera ortida. Xullas, bugun siz ko'plab so'ragan avtomobil Mustang GT ga obzor olmoqdamiz va ushbu avtomobilni bizga Dubayda, to'g'rirog'i Sharjada obzor olish uchun yordam bergan, avtomobilni olib chiqib, mana bunday o'zimizning tasarrufimizga topshirib qo'ygan Abdulaziz akaga katta minnatdorchilik bildirmoqchimiz. Eslatib o'taman, Abdulaziz aka Dubayda UzDex kompaniyasining asoschisi va rahbari. Ushbu inson O'zbekistonga siz istalgan yangi yoki uje haydalgan, ya'ni BU avtomobillarni sizning istagingiz, didingiz va cho'ntagingizga mos qilib tanlab, eng yaxshi variantni, siz uchun optimal variantni O'zbekistonga jo'natib beradilar. Bundan tashqari tamojniya bilan, ya'ni bojxona bilan bog'liq bo'lgan savollarni ham hal qilib bera olasiz. Xullas, Mustang GT ga obzorni boshladik. Sizda tug'ilayotgan savol avtomobilning narxi bilan bog'liq, to'g'rimi? Bugungi qahramonimizni Dubayda suratga olganimizdan xabaringiz bor. Ushbu mamlakatga, ya'ni Birlashgan Arab Amirliklariga sayohat qilishni mo'ljallayotgan bo'lsangiz, sizga bitta lifehakimiz bor. Ushbu mamlakatda pandemiya holatida jamoat joylarida maska taqib yurish majburiy. Agar sizni politsiya maskasiz ko'rib qolguday bo'lsa, 3000 dirhamga jarimaga tortadi. Bu kurs bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak, salkam 800 dollar degani. Safarga tayyorgarlik ko'rayotganimizda xuddi shu ma'lumotni bilganimiz uchun ketar oldi. Biz o'zimiz bilan Azisha Express Trade kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan mana bu meditsina maskalarini olib ketishga qaror qildik. Sababi juda oddiy. Ushbu maskalar bizni nafaqat jarimadan, balki xavfli virusdan ham saqladi. Chunki Azisha Express Trade kompaniyasining maskalari shunchaki latta emas. Ularning ichida mana bunday filtrlovchi, Melblown deb ataladigan maxsus mato bor. Ushbu matoning meditsina standartlariga mos kelishi uchun zichligi 1 kvadrat metrga 22 grammni tashkil etishi kerak. Mana u sizning ko'z oldingizda, ataylab maskani yirtib ochib ko'rsatayapman. Demak, ushbu maskalar sizni virusdan va boshqa xavfli kasalliklardan himoyalaydi. Bunga tasdiq bo'lib, Azisha Express Trade kompaniyasi G'arbiy Yevropa mamlakatlariga ham xuddi shu maskalarni eksport qilishini keltirishimiz mumkin. Demak, ushbu maskalar Yevropa mamlakatlariga yetib borganidan keyin u yerdagi meditsina laboratoriyalarida sinovdan o'tadi. Tabiiyki, ular Yevropa sifat standartlariga to'g'ri keladi. Shundan kelib chiqqan holda o'zingizni ham, xodimlaringizni ham Azisha Express Trade kompaniyasining meditsina himoya vositalari bilan himoyalashingizni tavsiya qilamiz. Do'stlar, Mustangni barchamiz uning muscle car'larga xos bo'lgan tashqi ko'rinishi uchun sevamiz. Avtomobilning 6-chi avlodi xuddi ota-bobolaridagi chiziqlar optikadagi qandaydir o'ziga xosliklarni qaytardi va shu bilan birgalikda muxlislarning muhabbatini aynan Mustangga yana va yanada oshirib yubordi. Bugungi egzemplarimiz haydalgan, u 19-chi yo 18-chi yil ishlab chiqarilgan va uning tashqi ko'rinishida ba'zi bir o'zgartirishlar mavjud. U ham bo'lsa, ananaviy panjaradan voz kechilgan, ya'ni uning o'rniga asalari uyasi shaklidagi panjara qo'yilgan va bamperning pastki qismiga Shelby'ga xos bo'lgan lab, ya'ni guba qo'yilgan. Bundan tashqari, e'tibor beradigan bo'lsangiz, Mustangning eng taniqli narsasi albatta bu mana bu 3 qismdan iborat bo'lgan kunduzgi harakatlanish chiroqlari va billet yoki big xenon lupalar bilan, ya'ni linzalar bilan jihozlangan uzoqni va yaqinni yoritish chiroqlari. Mana bu yerda ko'rayotganingizdek, xuddi o'sha panjaralar, qayrilish chiroqlari va o'zi ham harakatlanish, ya'ni gabarit chiroqlari vazifasini bajaradigan, menimcha, galogen elementlardan iborat bo'lgan chiroqlar va
eng muhimi bu emas. Eng muhimi avtomobilning mana bu qismi, ya'ni kapot. Kapot ustidagi mushaklar yoki relieflarni ko'rib, albatta ushbu avtomobilga mehringiz yanada oshadi. Bundan tashqari, haligi oldi qism bamperda dorabotka qilingan, ya'ni takomillashtirilgan tashqi ko'rinish elementlariga karbon tolasi rasmi tushirilgan mana bu plastik element va avtomobilning qoq o'rtasidan o'tgan ikkita plyonka yordamida tushirilgan chiziqlar o'zgichalik bag'ishlab turibdi. Mana bu ikkita sport qulflari, ya'ni kapotni qulflaydigan qulflarni imitatsiya qiluvchi elementlar ham avtomobilga o'zgichalik bag'ishlab turibdi. Bejizga biz aynan shu avtomobilni obzor uchun tanlamadik, chunki Sharjaning avtomobil bozorida bunday avtomobillar juda ham ko'p. Uni texnik xarakteristikalari, kapot ostidagi yurak uchun tanlab oldik. Bu haqida ozgina keyinroq, hozir esa avtomobilning yon va orqa qismlarini obzor qilamiz. Avtomobilning yon qismida e'tibor qaratib, uni vau, mana bu bunday ekan, mana bunday texnik yechimlar bor ekan deb ta'kidlab o'tadigan narsalar yo'q. Uning asosiy chiroyi albatta uning silueti, ya'ni uning chiziqlari. Eshik ikkitaligini ko'rib turibsiz. Balonlar raznoshiroki, ya'ni orqada 275/55R20 rezinasi, 35R20 va oldinda 255/35R20 rezinasi turibdi 20 dyumli disklarimizda. Pastdagi parok ham, mana bu qarshi qanot ham albatta qo'shimcha, xuddi shu tashqi ko'rinishni o'zgartirib, unga o'zgachalik berib turgan tuning desak bo'ladimi? O'sha tuningning elementlari, disklar ham almashgan. Original disklar bunday naqshga ega emas. Do'stlar, yana bir bor Mustangning Mustang ekanligini tanib olishimiz mumkin bo'lgan qismiga yetib keldik. U ham bo'lsa orqa qism, albatta. Mustangning birinchi avlodida ham xuddi shunday 3 bo'lakdan iborat bo'lgan orqa optika bo'lgan. 6-chi avlod va uning restylingi bu taqdirni yana bir marta qaytarishdi va ular ham mashhurlikka yuz tutdi. Mana bu sekvental, ya'ni ketma-ket yonadigan qayrilish chiroqlari xuddi amerikalik avtomobillarga xos bo'lgan qizil rangda yonmoqda. Lekin nima uchun avtomobilning birgina tarafi ishlayapti deyapsizmi? Chunki biz qayrilish chirog'ini yoqib qo'yganmiz. Agar siz avariya chirog'ini yoqadigan bo'lsangiz, chiroqlar bunday sekvental ravishda yonmaydi. Agar xabaringiz bo'lsa, Amerikaning o'zida ba'zi bir avtomobillarga mana bunday sekvental ketma-ket yonadigan qayrilish chiroqlariga ruxsat berilmaydi, chunki birinchi chiroq yongan nuqtadan boshlab oxirgisigacha bo'lgan masofa federal qonunlarga to'g'ri kelmaydi. Aynan Mustangda esa mana bu qayrilish chirog'ining hajmi katta bo'lgani uchun shunday istisno qilingan va ruxsat berilgan. Va men o'ylaymanki, bu juda ham go'zal ish. Avtomobil obzor bo'yicha dunyodagi birinchi raqamli avtomobil deb bo'lmaydi. Demak, salondan atrofni nazorat qilish ozgina qiyin. Shu uchun ham unga gabaritlari, ya'ni hajmlari katta bo'lmasa ham orqani ko'rish kamerasi juda ham zarur va u mavjud. Bundan tashqari, nafaqat orqa, balki oldi bamperimizda ham sensorlar va parktroniklar mavjud. Demak, avtomobil manevrlar vaqtida ancha-muncha himoyalangan va albatta yukxonamizni ochish uchun mana bu yerdagi pastroqdagi tugmadan foydalanish kerak va uni ochsa bo'ladi. Yukxona esa ko'plab muscle car'lar va Amerikaning shu tipdagi, shu sinfdagi avtomobillaridagi kabi negadir qopqoqning o'zi kattakonda yukxonaga kirish kichkinagina. Yukxonaning o'zining hajmi 380-400 litr atrofida. Men bu hajmni to'g'risini aytsam, o'lchab ham o'qib ham o'tirmadim. Bizning ba'zi bir suratga olish jarayoni uchun kerak bo'lgan narsalarimiz bu yerga bemalol sig'ib ketdi. Aytgancha, Amerikaga xos bo'lgan yana bir element yukxonadan ichidan turib bemalol uning qopqog'ini ochib qochib chiqib ketsa bo'ladi. Dubayning quyoshi tig'i ostida kapotimiz qizib ketdi. Shuning uchun uni oldin ochib olib, keyin sizga namoyish etmoqdamiz. Va nihoyat kapot ostida Mustang uchun eng ulkan, eng katta hajmga ega bo'lgan 5 litrli V8, ya'ni V-simon shaklida joylashgan 8 silindrdan iborat bo'lgan dvigatel joylashgan. Ushbu dvigatel 460 ot kuchi va 570 Nm quvvat berishga qodir. Dvigatel bilan juftlikda esa 10 pog'onadan iborat bo'lgan avtomatik transmissiya faoliyat yuritadi. Reglament bo'yicha avtomobil 13 dan 15 litrgacha yoqilg'i sarf qilishi mumkin, lekin kim ham 5 litrli V8da sokin yuradi va o'sha 13, 14, 15 litr benzinni sarf qiladi. Albatta, bu dvigatelning o't olganini eshitishingiz bilan qoningizda adrenalin qaynab,
газ тепкісіні босқыңыз келеді. Оның бар қуатыны сезгіңіз келеді. Біз хам автомобиліні сіз үшін бар қуатыны көрсатып берішке харекет қыламыз. Хазірше есе малуматлар. Автомобильнің подвескасы үшбу типтегі автомобиллер үшін одатый алдында Макферсон, арқада көп рычагли. Ярым мұстақыл подвеска. Сізді тұғылай өткен савол автомобилінің нархы білен бағылып. Тұғырымы? Ха. Бұ барады біз Абдулазиз акамдан мәслихат сұраймыз. Автомобилінің мен әшімді 5 литрлі двигателге еге болғанына неч пүлге Өзбекистанға алып кірсек болады. Ва бұ ердегі нархыны хам таныштырсаңыз. Дубайның иліққына күнлерден Ташкентінің сауық қышыға қайтышына қанчалік істемесем хам, сіз білен файдалі мәслихатыны үләшіш үшін бұны қылышке мәжбурмен. Тасауыр қылайлік. Mana shunday qishning qorli sovuq tongida uyg'ondingiz va ishga yoki o'qishga kechga qolayotganingizni tushundingiz. Sizning birinchi qiladigan vazifangiz bu avtomobilni o't oldirib qo'yish va uning dvigatelini qizdirib qo'yish. Afsuski, agar bunga imkoniyatingiz bo'lmasa nima bo'ladi? Sizni kutayotgan birinchi xavf bu avtomobilingizning dvigatelidagi moy rabochiy, ya'ni ichki temperaturagacha qizib ololmasligi va undagi присадкалар ishga tushmasligidir. Bu esa avtomobil dvigatelining porshnlari, silindr devorlarini ishqalashi va qirishi xavfi yuqori degani. Bunday holat yuz berishi mumkin va undan hech qanaqasiga qochib qutula olmaysiz. Faqatgina sizda Fuchs moyi quyilgan bo'lmasa, Fuchs moyining ustunligi shundaki, undagi присадкалар ishga tushishi uchun moy ichki temperaturaga, ya'ni 40, 50, 60 darajaga chiqib olishi shart emas. O'zbekistonning qishi sharoitida esa Fuchs moyi eng optimal tanlov. Sababi bizda ekstremal past temperaturalar yo'q. Dvigatelni o't oldirasiz, 20-30 soniya ishlaganidan so'ng bemalol harakatga tushib ketishingiz mumkin va siz avtomobilingiz dvigateli shikast yeyish haqida umuman xavotir olmasangiz bo'ladi. Agar siz Fuchs moyini 10% lik chegirma bilan xarid qilmoqchi bo'lsangiz, albatta videomiz tavsifiga nazar tashlang. U yerda sizga maxsus ma'lumot qoldirib ketganman. Mashina narxi mana shu turishi. Shu turishi 2019-yilgi holati, Dubayni o'zi 30 ming atrofida. Rastamoshka, ya'ni bojxona to'lovlari mashinani yili, motor obyomi va ot kuchiga qarab hisoblanadi. Va buni rastamoshkasi 50 ming dollar atrofida chiqadi. O'rtacha 50 ming dollar atrofida chiqadi. Yana plus minuslari bo'lishi mumkin. Hop, qarab davlatni Bitta narsa, albatta Mustangni nafaqat shu 5 litrligi, balki 2 litrli EcoBoost motorga ega bo'lgan 4 ta silindrli va 6 ta silindrli versiyalari ham bor. 6 ta silindrli menimcha uncha qiziq bo'lmasa kerak, 4 ta silindrli 2 litr hajmga ega bo'lgan EcoBoost versiya haqida ham shunaqa narx bo'yicha ma'lumot bering iltimos. Mashinaning o'zi 2019-yilgi holati 20 ming atrofida. 20 ming atrofida. 10 mingga arzonroq bo'lar ekan V8 ga nisbatan. Ammo tashqi ko'rinishi bir xil bo'ladi. Shelby kit, body kit bir xil bo'ladi. Ha, body kit Shelby xuddi shunga o'xshagan, dorabotka qilingan, ya'ni tashqi ko'rinish eksterior tuning qilingan bo'ladi. Bo'ladi. Xo'p, rastamoshkacha bojxona. Rastamoshka 25 ming atrofida chiqadi. Demak, 45 mingga Toshkentda bemalol EcoBoost motorga ega bo'lgan Mustangni boshqarsak bo'ladi. 50 ming atrofida deydi. 50 ming. Albatta. 40 ming, 45 ming, 50 ming atrofida plus minusi bilan chiqarkanda. Albatta, bojxonani siz o'rtacha olasiz. Aha. 2000 plus minus olasiz va qanaqadir oshib ketish momentlarini ham hisobga olishimiz kerak. Narx bo'yicha ma'lumot uchun kattakon rahmat, chunki meni YouTube kanalimda hamma meni aynan narx aytmaganim uchun urishadi. Abdulaziz akamning nomerlarini albatta sizlar videomizni tavsifida topasizlar, bemalol murojaat qilib, maslahat olishingizlar avtomobillarni O'zbekistonga eksport qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, biz esa texnik ma'lumotlarni to'xtatamiz va avtomobilning test drive'ini boshlaymiz. Mustangning 6-avlodida muscle car'lar faqatgina tezlik va do'rillagan ovoz haqida bo'lish kerak. Ularda komfort va qo'shimcha opsiyalar haqida hech qanday gap-so'z bo'lishi mumkin emas degan g'oyadan to'liqligicha voz kechilgan. Chunki avtomobilda 2 hududli iqlimni nazorat qilish, bloki, o'rindiqlarda isitish va abduf, ya'ni havo bilan sovutish funksiyalari mavjud, to'laqonli multimedia tizimi va albatta raqamli tablo yoki boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, priborlar paneli mavjud. Bundan tashqari, avtomobilning boshqaruvi ham bir necha rejimlarda amalga oshirilishi mumkin. Xoh bu qor va sirpanchiq rejimdan tortib, to trek rejimigacha. Bu ham avtomobilning jozibasi va uning xaridorlarni o'ziga tortishiga alohida sabab bo'lishi mumkin. Avtomobilda posadka past, kapot esa baland. Muscle car'larga xos, bu yerda nimaga ham hayron qolish mumkin edi.
Ayniqsa mana bu yangi avtomobilda zavoddan nazarda tutilmagan, ko'zda tutilmagan voздухозаборник, ya'ni plastik element umuman yo'lni to'sib qo'yadi. Agar mendan bo'yi pastroq odam o'tiradigan bo'lsa, albatta u ham bu borada noqulaylik sezish qiyin. Yana bir noqulaylik bu xavfsizlik kamarining juda ham orqada noqulay joylashganidadir. Azgina xavfsizlik kamariga cho'zilaman deb yangi Defender'ni siqib qo'yishimga salgina qoldi. Obzor masalasiga keladigan bo'lsak, yon ko'zgular kichkinagina. Ulardan foydalanish qiyin. Oynalar tor. Aynan Camaro'ning obzorida men oynalarning kichkinaligi va obzorning yomonligidan aziyat chekkan edim va bu haqida sizga xabar bergan edim. Albatta, Mustang haqiqiy muscle car. Sababi u faqatgina to'g'riga harakatlanishga, manevrlarga emas, faqat to'g'riga qarab tez harakatlanishga mo'ljallangan. Ushbu V8 li GT versiyasi 0 dan 100 km/soat tezlikgacha 5.5 sekundda erishadi. Buni rasman tekshirib ko'rishga imkonimiz yo'q, lekin bizga berayotgan mana bunday siyotlar orqali bu haqiqat ekanligini bilib turamiz. Haqiqat, avtomobil bemalol 5.5 sekundda ideal sharoitlarda 100 km/soat tezlikka chiqa oladi albatta. Va eng muhimi, manevr qilishda bu avtomobilda faqat razvorot, ya'ni orqaga aylanib olish manevridagina qulaylik sezishingiz mumkin. Boshqa manevrlarda yo'lda avtomobil o'zini adekvat sezadi deyish qiyin. Mana hozir sport rejimida, sport plus rejimida harakatlanmoqdamiz va salonga motorning vihlib ovozi shunaqa yoqimli eshitilmoqda. Shunchalik odamning quloqini va o'ng oyoqni, gazda turgan oyoqni qitiqlamoqdaki, uni yana bosgingiz keladi. Va bu musiqani yana tinglagingiz keladi. Sezdingizmi, avtomobilni chapga olib ketdi. Bunga sabab uning boshqarilmasligi, bu muscle carligi, u faqat to'g'riga qarab harakatlanishida. Dvigatelni o't oldirish tugmasi yonida albatta mana bunday avariya chiroqlarini yoqish tumbleri. Bu boshdan tushuntiradigan bo'lsak, harakatlanish rejimlarini nazorat qilish va ularni o'zgartirish tumbleri. Uni mana bunday bossak, rejimlar birma-bir o'zgaradi va o'zgargan sari tabloimizda taxometrimizning ko'rsatkichi ham, albatta spidometrimizning ko'rinishi ham o'zgaradi va mana bu tumblerimiz rulning boshqaruv rejimlarini sport, komfort yoki normal rejimga o'zgartirib beradi. Mana bu tumbler orqali esa siz eng muhim yordamchilardan biri traction kontrolni o'chirishingiz mumkin va avtomobil ustidagi nazorat to'liqligicha sizning zimmangizga o'tadi. Richagimiz ham juda ham an'anaviy PRND shaklida amalga oshirilgan selektor. Mana bunday tugma bilan jihozlangan va qo'l tormozi haqiqiy qo'l tormozi, u oyoqda emas, knopkada emas, haqiqiy qadimiy avtomobillarga xos. Ikkita podstakanligimiz bor, barimiz bor, o'rindiqlar esa super komfort, super sport deyish qiyin, lekin ularda sovutish va isitish funksiyalari borligi hamda ular charmdan ishlanganligi, ularning yondan quchoqlab olish funksiyasi kamroq ekanligini qandaydir yumshatib beradi. Patologimiz qora, alkantara emas, umuman salon qora tusda amalga oshirilgan va uning ishlov berilgan materiallarini sifatli deyish qiyin. Bora shu? Do'stlarim, umid qilamanki Ford Mustang'ga olib sizga ko'proq ma'lumot bermoqchi bo'lgan obzorimiz ma'qul bo'ldi. Test drive vaqtida ham avtomobilning xususiyatlari haqida kerakli ma'lumotlarni yetkazib bera oldik deb. Agar avtomobilga ishqibozchiligingiz bu obzordan keyin oshgan bo'lsa, albatta kimga murojaat qilishni va avtomobilni maksimal darajada o'zingizga qulay va foydali xarid qilishni bilasiz. Uzdex Abdulaziz aka sizning xizmatingizda. Kontaktlar doimgidek описаниеда, яъни видеомиз тавсифида. Биз эса кейинги қизиқарли ва фойдали видеоларда сиз билан кўришгунча хайрлашиб, тўғрига қараб трек режимни ёқиб олиб босиб кетамиз. Кеттик.